Hech qachon adashmaganman. Xohlasanglar, abortchini adresi bor. Lekin bu safar adashdingiz. Ichki ishlar bo'limidan katta leytenant Rustamjon bo'laman. Siz bilan idoraga borishingizga to'g'ri keladi. Jiyan. Ha, jiyan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. A, nima qilib yuribsan bu klinikada? Tinchlikmi? O'ziga kelgan edim. Yaqinda ko'payishamiz ekan, tog'a. A, zo'ru. Yaxshi yangilik bo'pti. Manga qara. Ishim bo'yicha bitta yordam bera olasanmi menga? Faqat bu klinikaga emasda, boshqa klinikaga borib kelaman. Xo'p. Vaqting bormi? Xo'p, yur ketdik. Senga ham rahmat. Mayli, uyingga bora qol. Xo'p, tog'a.